keyingi oyatda olloh taolo aytadi arobiylar haqida arobiylar qattiq kofir munofiqdirular va olloh rasuliga nozil qilgan hududlarni bilmaslikka eng munosib odamdirlar ular olloh alimun hakimdir endi bu nima degani ma'lumki islomda irqchilik millatchilik yo'q ha masalan sen o'zbeksan deb uni shu uchun sen kofirsan ha sen qirg'izsan shu uchun sen munofiqsan sen tojiksan shu uchun murtadsan unaqa gap yo'q iz islomda millatchilik yo'q rasululloh aaom hadisda ha? aytdilar ajamni arabdan farqi yo'q deganlar illoki taqvo bilan oqti qoradan illoki taqvo bilan nima uchun unda bu yerda arobiylarga kufr nifoq lafzi yani, hukmiyani bog'lanyapti arobiy kim o'zi arobiylar arablar emas ko'pchilik mana shunaqa tushunadi arablar emas arobiylar arablarni dashti biyobonda tog'i toshda yashaydigani yovvoyisi arobiylar deyiladi yani ana shu yovvoyilar ularda bir na axloq bo'lgan na bir bir muomala bo'lgan ularda umuman odobsiz mana rasulullohni hayotlarida bir arobiy kelib masjidga bavu qildiyu mana qarang shu darajada odob axloqni tushunmagan ular raslullohga ham rasululloh deb ismlarini aytib gapiravergan otangizni puli emas bering deb ana shu o'zimizda ham masalanda ayblash uchun aytmayapman tushuntirish uchun aytayapman mana qarasangiz o'sha qishloqda dasht biyobondan kelgan odamlarni qaraz juda qo'pol bo'ladi ozroq madaniyatsiz bo'ladi u haqorat uchun aytmyapmiz bui voqelik tan olish kerak qishloqlar qishloqlardan da bir dasht biyobondan kelgan odamlar tog'dan kelgan odamlar madaniyatsiz bo'ladi shaharlik odamlarda ozroq bir madaniyat bo'ladi qarasangiz o'shanaqangi dashti biyobonda yashayotgan arablarni arobiylar deyiladi olloh aytyaptiki o'shalar eng qattiq kofir va munofiq bo'ladi o'shalar deyapti nima uchun bu ularni shu irqiga millatiga bog'langan hukm emas dalil shu oyatni keyinida keladi olloh taolo shuning uchun ham aytib rasul arobiylardan shunday kishilar borki allohga va oxirat kuniga iymon keltirib sadaqalar qiladi de deydi ko'ryapsizmi arobiylarni maqtagan oyatlar ham bor ana shundan yani ko'rib turibsizki bu yerda arobiylar qattiq kofirdir arobiylar qattiq munofiqdir deganda uni arobiylik millati uchun ayblamayapti lekin ulardagi ana yani shu arobiylik xislati ko'pincha kufrga nifoqqa sabab bo'lishligini aytyapti chunki dashti biyobonda yashashlik odamni ilm ma'rifatdan uzoq qiladi to'g'rimi o'zimizda ham mana qishloqlarda dashtipiyobanda yashagan odamlar ilm ma'rifatdan uzoq bo'ladi dunyoviy ilm bo'lsin diniy ilm bo'lsin uzoq bo'ladi ilm ma'rifatdan uzoqlig esa odamni kufrga qaratib yetaklaydi nifoqqa qaratib yetaklaydi tushunyapsizmi uni millati uni kofir qilmaydi uni ana shu arobiy bo'lib ilm ma'rifatdan uzoqlashib yurganligi kofir qiladi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar

kim o'sha sahroda yashayversa qo'pollashib ketadi deganlar arobiylar shundan qo'pollashib ketgan kim ovni ketdan quvib yuraversa g'ofil bo'lib ketadi deganlar g'ofil bu nima degani masalan qarasangiz ovni ketdan quvishda odamda diqqat talab qiladi diqqat bilan ovni poylab yurish kerak hech narsa odamni hayolida bo'lmaydi ovni poylaydi faqat ana shunaqangi odam g'ofil bo'lib ketadi shu darajadaki gohida ovni poylayman deb o'zi ovga tushib qoladi g'ofil bo'lib to'g'rimi shu darajadaki birov kuzatadi u ov qilaman deb bir, bir hayvonni boshqani qarasangiz bitta hayvon uni ov qilayotgan bo'ladi o'zi g'ofilligidan bitta narsaga diqqatini qaratavergandan boshqa narsadan g'ofil bo'lib qoladi degani xullas insonni yashayotgan muhiti insonni aqidasiga daxli bor shuni tushunib oling bugungi kunda mana nima uchun salom mullalar hech tushuntirib bo'lmaydi ularga masalan tashqaridagi bir gaplarni jihodni yoki haqni tushuntirib bo'lmaydi chunki chiqmaydi o'zini yurtidan chiqmaydi shu darajadaki qarang agar o'zini yurtidan chiqsa ham boshqa yurtga borsa ham o'ziga o'xshagan odamlarni safidan chiqmaydi ana shuning uchun o'zgarmaydi odam agar bunday haqiqatlarni bilmoqchi bo'lsa ongi saviyasi oshmoqchi bo'lsa chiqish kerak tashqariga va tashqariga chiqib ham faqat o'ziniki bilan qo'shilib olib emas aralashish kerak qancha saroy mullalarni bilamiz qarang saroy mulla bo'lib yuradida endi tashqariga chiqqandan keyin misrga boradi o'qish uchun masalan saudiyaga boradi o'shanda ham arab shayxlariga qo'shilmaydi arab tolibinlarga qo'shilmaydi faqat o'zini to'rtta o'shanaqangi sarom mullasin toplai o'shalar bilan yashab yuraveradi o'shar safdan chiqmaydi bu odam qanday qilib haqiqatlarni topadi endi endimana odamni yashayotgan muhitini uni aqidasiga ta'siri bor shu uchun ham ui muhit almashtirish kerak odam o'zgaradi mana aytdiku muso alayhissalom misrda yurgan paytlarida nima uchun olloh u kishni madiaga olib chiqib ketdi u kishi odam o'ldirib qo'yadigan darajada jahar jahldor bo'lib ketdilar odam o'ldirib qo'yadigan darajada bir iri o'ldirib qo'ydilar bittasini shunig uchun olloh u kishini qo'y boqish uchun madiyanga olib ketdi muhitni odamni aqidasiga ta'siri bor shuning uchun ham havorijlar asosan arobiylardan chiqqan haligacha ham xuddi shunday dashdi qiyobonda yashab yuraverib odamgarchilikdan chiqib ketadida havo bo'lib ketadi havorijlar odatda ana shunaqangi arobiylardan chiqadi ular ana shu uchun ular ozoq muhit almashtirish kerak bunday ko'rish kerak bugungi kunda mana shu uchun qarasangiz o'tirib olgan bitta eshikka kirib bir g'orga kiribda o'zidan boshqa joyni ko'rmaydi eshitmaydi dunyoda nima bo'lyapti xabari yo'q o'zini xalifa deb o'tiraveradi falon viloyat deb turib daftarlarni olib masalan qarasangiz mana falon voliylik deydi e qanaqa voliylik dunyoda qara sen nima bo'lib ketyapti tashqarida qara musulmonlarni ahvolini yo'q tushunmaydi hech narsani ana shu g'ofillik alayhi vasallam shuni aytganlar muhitni insonni aqidasiga insonni masalan uslubiga ta'sir borligini yana bitta dalilini qarang olloh taolo ayollar haqida aytadi kofirlar ayollarni ollohga nisbat berganda ollohni ayoli bor yoki qizi bor degan paytida olloh taolo aytadiki zebu ziynat ichida o'stirilib tortishuv talashuvda o'zini haqqini ajratib berolmaydigan maxluqni ayolni ollohga nisbat berasizlarmi sizga savol hozir zibu ziynat ichida o'stirilish bilan tortishsa haqqini ajratib olmaslik o'rtasida nimani bog'liqlik bor ko'ryapsizmi hozir maalan aytayotgan gapimizni ayni shu tasdig'i odamni o'sayotgan muhiti odamni kelajakdagi yo'nalishi aqidasi hatto tili chiqishini belgilaydi tushunyapsizmi olloh aytyaptiki qiz bolalarni ziynat ichida o'stirilishligi ya'ni faqat masalan chiroyli ko'ylakchalar kiydirasiz uni labiga pomada qo'yasiz ko'ziga surma qo'yasiz sochlariga taqinchoqlar taqasiz ha keyin uni qo'llariga uzuklar qulog'iga ziraklar taqasiz yumshoqlik ichida o'stirasiz natijada qiz bola katta bo'lgandan keyin haqqini ajrata olmaydigan bo'ladi birov bilan tortishsa og'zini ochib o'tiradigan landavor bo'lib katta bo'ladi chunki u qiyinchilik ko'rmagan u odamda urushqoqlik masalan birov bilan tortishsa gapdonlik gapiga gap, gap, gap topib berish raddiya ha ana unaqa narsa qachon shakllanadi odam agar ana shunaqangi jamiyat ichida yashasa tushunyapsizmi odam agar ana shunaqangi birovlar bilan urush talash ha ana shunaqangi birovlar bilan yoqalashib mana shunaqa katta bo'lsa odam ertaga o'zini haqqini ololadigan bo'lib katta bo'ladi bugungi kunda farzand tarbiyalashda otalarni onalarni eng katta xatosi farzandni qiynalishligidan qo'rqadida mana shunaqangi kuyga tushishligiga yo'l qo'ymaydi nimani istasa olib beradi mana pul deydi istagan joyiga jo'natadi ha ozroq qiynalib qoldim dada desa bo'ldi chiq o'g'lim u yerda yashama deydi ozroq qiynalib qoldim desa bo'ldi kel deydi qarabsizki qiyinchilik ko'rib urush talash qilib katta bo'lmagandan keyin og'zidagi nonni oldirib o'tiradigan bola bo'lib katta bo'ladi qi bo'lsin o'g'il bo'lsin alloh ana shuni aytyapti zebu ziynat ichida maishat ichida orom ichida katta bo'ldimi bilginki urushsa haqqini tortolmaydigan bola bo'ladi u deyapti ko'ryapsizmi muhitni insonni aqidasiga ke, kelajakdagi uslubiga ta'siri qanaqa agar farzandingiz yerga ursangiz ko'ki sapchiydigan farzand bo'lishini istasangiz birov bilan tortishsa ichidan kekirdagini sug'urib oladigan farzand bo'lishini istasangiz chidashingiz kerak qiynalishligiga urushtirasiz tepishtirasiz achishtirasiz odamlar bilan qiynaladi qarabsizki shunaqangi gapdon bo'ladi kekirtagini sug'urib oladi bitta bilan gaplashsa agar u uchun qiynalish kerak yaxshigina u uchun qiynalish kerak misol tarzida aytaman maqtanish uchun emas odamlar ko'plab küpl o'ylaydiki biz masalan gabdon deb o'ylaydi to'g'rimi aslida men gapdon odam emasman men aytyapmanku mana yoshligimda shunaqangi daradaki birov bilan o'tirsak salom berishga yo'ladigan darajadagi odam edik mana hamma biladi buni yoshligimizda kim ko'rgan bo'lsa misrga o'qishga borgan paytimizda ham shunaqa qayerdan gapirishni o'rganganmiz ozmi ko'pmi odamlar bilan yashaganmiz misrda bozorlarga chiqib urushganmiz odamlar bilan aytishganmiz ya'na tushunyapsizmi o'zimizni tilimizda emas u arab tilida urushardik odamlar bilan arablar bilan ko'cha koyda urushardik tortishardik aytishardik so'kishardik bu narsa odamni ana shunaqangi qiyinchiliklar ichiga kirishligi gapirishligini rivojlantiradi sayravorasiz odamlar sizni ezgilayversin sayravorasiz ana shu narsa kerak shuning uchun ham aytyapmiz mana farzandingizni agar ana shunaqangi gapga usta bo'lishini istasangiz tiqing jamiyatni ichiga yashasin qiynalsin urushsin tepishsin ana shunaqa bo'lib odam ulg'ayadi xullas maqsadim bu yerda bu gaplarni gapirishlikdan hozir arobiylar nima uchun arobiy bo'lib ketadi ular ana shunaqangi jamiyatdan ovloq muhitda yashaydi ular hech kim bilan masalan ular murosa qilmaydi murosa qilishga odamni o'zi yo'q chunki hech kim bilan bir bunday gaplashmaydi qarabsizki yovvoyi qo'pol bo'lib ketadi ana shunaqa bu narsa keyin ularni kufrga undaydi kelib rasulullohga ham shunaqa qo'pollik qiladi ollohga ham shunaqa qilib kerak bo'lsa tana qilaveradi bu narsa keyin ularni nifoqqa undaydi bu narsani biz ko'p gapirdik tamkin darslarida boshqa darslarda ibn ibho shu mavzuda bitta kitobi bor ko'p gapiraman men buni juda qiyin kitob uni o'qish unaqa har bir odam o'zi o'qiydigan kitob dars qilish qiyin uni ana shu narsada narsa muqaddima kitobida tushuntirib berganlar insonni yashayotgan muhitini yeyayotgan ovqatini kiyayotgan kiyim kechagini insonni psixologiyasiga ta'siri bor tushunyapsizmi endi men mavzuga yetib kelyapman hozir alloh taolo arobiylar qattiq kofir bo'ladi qattiq munofiq bo'ladi deganining sababi arobiy degan millati uchun emas muhiti uchun ana shu uchun ham yana bunga bitta dalil qarang haligi qissani hammamiz bilamiz bitta odam to'qson to'qqizta odamni o'ldirganda bitta obiddan borib men tavba qilsam kechirilaimi deganda kechirilmaydi degan qo'shib yuzta qilgan ha keyin bitta olimdan so'ragan borib olim aytgan nimaga kechirilmaydi gunohing kechiriladi faqat sen birinchi ishan qarang bu joydan ket ko'ryapsizmi solihlar yashayotgan joyga bor odam psixologiyasiga uni yashayotgan joyini albatta chambarchas bog'liqligi bor agar tuzalmoqchi bo'lsangiz bir illatlardan o'sha illat o'sha muhitni tark qiling o'sha muhitni tark qilmaskansiz o'zgarmaysiz tushunyapsizmi shuning uchun ham o'sha yuzta odamni o'ldirgan odamga nima deyilgan borib sen avvalo bu muhitni tark qil chunki inson psixologiyasida shunaqa narsa bor agar bir gunohni qilsangiz tasavvur qiling mana o'sha gunohni qilayotgan joyingizda keyin nima bo'lsa yoki qanaqangi bir muhit bo'lsa o'sha gunohdan tavba qilgan taqdirizda ham shu gunohni qilayotgan joyingizdagi narsalarni ko'rsangiz keyin o'sha gunohni qilgingiz kelaveradi xotira xotirani qo'zg'aydi tushunyapsizmi xotira xotirani qo'zg'aydi ya'ni masalan tasavvur qildiz tasavvur qiling bir maktabda o'qigansiz maktabda o'qigansiz endi agar qachon shu maktab shu maktabda tasavvur qiling yoshligingizda bitta qizni yaxshi ko'rgansiz ha ana endi qachon shu maktabni ko'rsangiz o'sha qiz hayolingizga kelaveradi ko'ryapsizmi muhitni inson aqidasiga psixologiyasiga ta'sirini siz maktabni ko'ryapsiz qizni ko'rganingiz yo'q lekin shu maktabni ko'rganingizdan o'sha yoshligingizdagi o'sha qiz bilan sevishib yurganingiz hayolingizga kelaveradi ko'ryapsizmi xotira xotirani jalb qiladi xotira xotirani qo'zg'aydi ana shu narsalarni ib mana shu muqaddima kitobida tushuntirib berganlar bu bunarsani ibnoin tushuntirib berganda psixologiyadan emas shariatdan olgan shuning uchun ham hijrat farz qilingan faqat dori kufrdan emas masiyat muhitidan ham garchi diningizga amal olsangizda bitta joyda agar masiyatga ke botib ketayotgan bo'lsangiz diningizga indamagan taqdirda ham hech kim sizni masiyatlardan tavba qilolmayotgan bo'lsangiz chiqing u yerdan chunki u muhitdan chiqmas ekansiz u muhit sizni o'sha xotiralarni qo'zg'averadi zehnizda shuning uchun gunohdan tavba qilish o'sha muhitdan chiqib ketish bilan bo'ladi o'sha muhitdan chiqib ketishlik bilan bo'ladi hattoki masalan qarang u suratni boshqa narsani qo'ying hidni hidni xotiraga ta'siri bor hidni xotiraga ta'siri bor men bu narsani bir kitobda o'qiganman shu insonlarni shunaqa kasalliklarini shu tashxisini qo'yishda işte, ularga shu masalalarga javob berishda işte, shu narsa bir ilm bo'lsin uchun bir orollik odam ya'ni shunaqangi jinsiy kasalliklar bilan shug'ullanadigan odam kitobida aytyapti bittasi yani erkaklardi ba'zilarida masalan qarang ba'zi erkaklarda o'zini o'zi qondirish kasalligiga mubtalo bo'lib qoladi to'g'rimi ba'zi erkaklar o'sha professor shu narsani tushuntirib berib aytgan agar qaysi qaysikiitta erkak masalan mana shunaqa narsaga mubtalo bo'lsa degan buni tark qilish uchun o'sha muhitni umuman tark qilish kerak degan hatto shu darajada tushuntirganki men qoyil qolganman shu odam o'sha gapiga endi bilsam o'sha shariatda ham asli shu narsa bor ishlatadigan sovun shampunigacha o'zgartirish kerak degan tushunyapsizmi chunki o'zini o'zi -uzu qondiradigan erkaklar odatda o'sha sovun shampun bilan -uzu o'zini o'zi qondiradi ana shu uchun degan shu darajada bo'ladiki erkak kishi gohida xotin kishiga qarasa shahvat qo'zg'amaydi sovunni hidini idlasa shahvat qo'z'aydigan bo'lib qoladi ko'ryapsizmi miya chunki shunaqangi darajaga boradiki mana shu hid kelganda shahvat qo'zg'ash kerak keyin ana shu sovunni hidladingizmi shahvatsiz qo'zg'aeradi o'sha shampun bilan boshingizni yuvdingizmi shahvatsiz qo'zg'radi ana shu uchun aytganki sovun shampuningacha almashtir degan boshqachasini ishlat ko'ryapsizmi mana qarang insonni psixologiyasini atrofiga qanaqangi dahli bor uni agar siz bir masiyatdan chiqmoqchi bo'lsangiz mutloq muhitni o'zgartirishingiz kerak men tavba qildim deb unaqa bilan ish bitmaydi shunin uchun ham rasululloh salllohu alayhi vasl arobiylarni mana uh, hijrat qilib kelgandan ki keyin agar arobiylar hijrat qilsa hijratdan keyin arobiylarga qaytishlikni arobiy bo'lib ketishlikni kaboirdan sanaganlar buni biz o'tdik kaboir gunohlardan biri hijratdan keyin yana arobiylashib ketish qiziq masalan tasavvur qiling siz arobiysiz arab sahroda yashagansiz hijrat qilib keldingiz endi aytilyaptiki endi o'sha arobiyligingga yana qaytib ketishliging kaboir gunoh deyilyapti kichkina gunoh ham emas kaboir nega shunchalik yomon ishmi zino qilishmi u yo'q ana shu narsa bor sen agar hozir o'sha sahoroyingga qaytib ketsang yana o'sha eski xotiralaringni qo'zg'aysan yana o'sha eski arobiyligingga qaytib ketasan ehtimol kofir ham bo'lib ketasan ehtimol munofiq ham bo'lib ketasan shuning uchun ham inson bir narsadan hijrat qilib chiqib ketgandan keyin unga qaytishligidan qaytarilinadi tushunyapsizmi ko'p odamlar hozir borib yana qovun tarvuz musofpoq osmon tagida yashagisi keladi ha to'g'rimi yana o'sha musofpo osmon tagida qovun tarvuz bilan yashagisi keladi asli hech qanday gunoh emas u qovuntarvuz bilan yashash musobpo osmon tagida lekin yomonligi shundaki keyin o'sha yerga borganingizdan keyin o'sha musobpo osmonn tagidagi xotiralar sizni yana qo'zg'ay boshlaydi masalan bir vaqtlar oshnalar bilan yurardigiz ha kazolar bilan masalan qo'zg'aydi o'sha xotiralar keyin ya'ni qo'msangiz ana shunaqa bo'lib yurishdi yurardigiz masalan qo'sni qo'shnilar bilan qizlar bilan hangoma qilib qo'zg'aydi yana ana shunaqa hangoma qilib yurishlikni yetti mahalla mahram hamma qalaysan deb qo'l berib ko'rishib ketaveradi qizlar erkaklar bilan hiring hiring qilib qulog'idan shahvatini qondirib yuraveradi hamma bir birini to'g'rimi ha ana shunaqa narsalarni yana qo'msab qolasiz keyin ana shu uchun ham inson bir narsa gunohdan tavba qilishligi o'sha muhitdan chiqib ketishligi bilan bo'ladi aks holda tavba qilolmaysiz siz qaytaverasiz o'sha narsaga xullas xullasbuni tushuntirdim men bu muhim narsa mavzudan chiqish bo'lsa ham ozroq toki kimdir tushunmasinki bizni dinimiz hech qachon bir odamni millatiga kufr hukmini bog'lamaydi arab kofir tojik kofir qirg'iz munofiq unaqa emas hop mana bu oyatni shu uchun to'g'ri tushunishimiz kerak deyapman nega olloh arobiylar qattiq kofir bo'ladi deyapti arobiylar qattiq munofiq bo'ladi deyapti arobiyligi uchun emas muhiti uchun ularni ana shu muhiti ularni qattiq kofir qilib uboradi qattiq munofiq qilb va sababini keyin tushuryapti mana ajdar anzalalloh ala olloh rasuliga nozil qilgan hududlarni eng bilmasvoy bo'ladi ular ya'ni sahoroda yashagandan keyin bilmaydi sivilizatsiyadan uzoq shuning uchun ham masalan qarasangiz hamma davlatlarda poytaxtlar poytaxtlar madaniyatliroq bo'ladi va islomga erkinlik ko'proq bo'ladi masalan o'zimizda ham qarasangiz mana toshkentda mana poytaxtda qarasangiz mana musulmonlar ko'proq viloyatlardan ko'ra nima uchun chunki rivojlanishni madaniyatga ta'siri bor madaniyatni esa iymonga ta'siri bor tushunyapsizmi ana shu uchun ham umar ibn abdulaziz rh xalifalik zamonlarida arobiylarni hammasini islom poytaxtiga da'vat qilganlar kelinglar sizlar poytaxtda yashanglar deganlar ko'ryapsizmi arabiylardan chunki ko'p havorijlar chiqqan umar roziyallohu anhu uh, umar ibn abdulaziz umar ibn abdulaziz rahmatulloh xavorijlarni bartaraf qilishdagi juda judayam kuchli bir siyosatlaridan biri u kishini psixologiya bilan bartaraf qilganlar havorijlikni nima qilganlar ularni keyinglar sizlar degan men sizlarga mana b poytaxtda uy joy qilib beraman degan ana shu yerda yashanglar nima qilasizlar sahroda degan poytaxtga olib kelib olgandan keyin u yovvoyilar poytaxtda bunday odamlar bilan gaplashib muomala qilib yumshagan yani, ular ko'ryapsizmi xavorijlikni ana shunaqa qilib yutib yuborgan um xavorijlik toifasini ana shunaqa qilib yemirib yuborgan shunday jamiyat ichiga singdirib yuborgan ularni hozir ham xuddi shunday masalan qarasangiz mana lagerlarda o'tirib olgan ayollarni lagerdan boshqa narsasini bilmaydi yoki o'sha yerda qolib ketgan bitta ikkita qamoqdagi shunaqangi xavorij tabiat erkaklarni o'shaydagi narsa gap so'zlardan boshqasini bilmaydi haligacha ana shunaqangi biz xalifaligimiz bor tikilyapmiz uyda bunday bo'ldi bunday bo'ldi degan saviydan chiqa olgan mana shularni agar shunday olib chiqib tashqariga bunday bir muhitni ko'rsatsangiz yo'qoladi havorijligi ey odam qo'y dashtni bioboi mana bu yerga kelgin sen dunyoga bir qaragin sen yovvoyi bo'lib qolibsan sen deb bunday atrofga bunday qaratib uni dunyoda nimalar bo'lyapti ha sen o'ylagan narsalar bo'layotgan yo'q hozir ko'p narsalar o'zgarib ketdi deb bunday de atrofni tanishtirsangiz yutib yuborasiz shuni shu uchun olib chiqish kerak o'shalarni yutilib ketiladi ummatni ichiga bunday kirsa yo'q bo'lib ketadi u umar ibn abdualziz mana shunaqa siyosatni qo'llagan xorijlar poytaxtga olib kelgan aytmoqchi edimki hozirgi zamonda ham qarasangiz shuning uchun ham mana qishloqlardagi odamlarda dinga nisbatan yovvoylik hatto shu darajadaki namoz ko'rib qolsa sizni qo'ligizda vahobiy deydi qishloqlarda to'g'rimi qo'lingizda joy namoz ko'rib qolsa vahobiy deydi sizni shunaqa joylar bor haligacha qishloqlarda lekin poytaxtlarga qarasangiz masalan unchalik emas odamlar xotirjam namoz o'qiydi hijob kiyadi soqol qo'yadi qishloqlarni qarasak bitta hijob kiyib qolgan odam o kılıp, çıkıp, küzetken, diki, Sokolik, yürse, ki, hijablik, ayol bo'lsa hamma unga gapirgan vo duom qilib uylardan chiqib kuzatgan odamlar xuddiki marsdan bir odam kelib qolgandek bitta soqolli erkak ko'chada yursa yoki bitta hijobli ayol ko'chada yursa ana shunaqa qishloqlarda shaharga qarasangiz unaqa emas ko'ryapsizmi mana arobiylik faqat arablarda emas bizda ham bor bu madaniyatdan uzoqlik odamni ana shunaqangi iymonsizlashlikka olib keladi ya'ni alloh mana shuni aytgan ular bilmaydi olloh rasuliga nozil qilgan hududlarni degan arobiylarni arobiylik tamg'asidan chiqaradigan narsa qadimda jihod bo'lgan an moli aytadilar abu muso ashariy meni umarni oldiga jo'natdilar deydilar umarni xulofotlarida umarni oldiga keldim men ashariy nima qilyapti deganlar umar roziyallohu anhu ashariydan maqsad ya'ni abu mus ashy anasi aytganlarki yaxshi xizmat qilyapti dinga xizmat qilyapti degan ma'noda shunda umar maqtagan ashariy zo'r <laughs> puxta yigit degan ilmli yigit lekin o'ziga aytma taltayib ketmasin degan ko'ryapsizmi o'ziga aytma degan keyin umar so'ragan yana arobiylar nima qilyapti degan kim u arobiylar degan basra ahli degan umar basra ahlini arobiylar deb atagan umar roziyallohu anhu shunda keyin anasi aytganlarki bu gapingizni basrailar eshitsa qattiq xafa bo'ladi degan Ula ular o'zini arobiy hisoblamaydi degan umar aytgan arobiy ular degan ya'ni shunaqangi haligi qo'pol a shunaqa odamlar bo'lganda basradiylar umar keyin aytganki ho'p unda o'zlariga eshittirma degan lekin arobiylarni agar kimiki agar jihodga chiqsa çıksa, arobiylikdan chiqqan bo'ladi degan ko'ryapsizmi umar roziyallohu anhu arobiylikdan chiqishlikni jihodga chiqishga bog'laganlar chunki jihodga chiqqan odamni ongi ochiladi ko'ryapsizmi jihodga chiqqan odamni saviyasi ochiladi dunyoda nima bo'layotganini tushunadi jihod odamni saviyasini oshiradi mana bugungi kunda qarang jihod qilib yurgan yigirma yosh yigitni olingda jihod qilib yurgan yigirma yosh yigitni haligi qovun tarvuzidan chiqmagan musaffo osmon tagidan chiqmagan qirq yoshlik erkakni olib qarang saviyasini osmon bilan yerchalik farqi bo'ladi ko'ryapsizmi jihod saviyani oshiradi endi hammasini ham demaymiz biz to'g'ri qancha jihod qilib hech narsani tushunmay yurganlar bor lekin ommatan deyapman ya'ni odam bunday dunyo ko'rishi jihod ko'rishi saviyani shuning uchun umar roziyallohu anhu aytganlar qaysiki arobiy jihodga chiqsa arobiy demaymiz uni deganlar saviyasi oshibdi uni deganida ya'ni xullas agar arobiy kofir bo'lsa qarang arobiy kofir bo'lsa shaharlikni kofirligidan yomon kofir bo'lar ekan oyatda man shuna mana shunaqangi natija chiqadi ashaddu kufron deyapti agar arobiy munofiq bo'lsa shaharlik munofiqlikdan yomon munofiq bo'lar ekan ashaddu nifaqon deyapti alloh taolo agar arobiy johil bo'lsa shaharlik johilligidan yomon johil bo'lar ekan ajdar deyapti mana eng bilmas voy deyapti bu muhitni yuqorida aytilgandek ya'ni insonni psixologiyasiga aqidasiga ta'sir borligidan shuning uchun boshqa oyatda alloh taolo

kim agar sahroda yashaversa qo'pollashib ketadi deganlar kim oldi ketidan quvib yuraversa g'ofil bo'lib ketadi deganlar kim sultonni oldiga kelsa samio' ketadi ya'ni fitalanib ketadi deganlar fitnalanib ketish degani shu iymondi fitnalanib saoo'ib ketadi shuning uchun ham qarangyapi mana alloh subhana taolo biror payg'ambar jo'natmagan sahroda faqat shaharlarga payg'ambar jo'natardi alloh tushunyapsizmi dalil bu narsaga olloh taolo aytadiquro shaharlar degani shahar qishloq ya'ni haligi jamoaviy yashash joylari haligidaqangi ovloq joylar emas tog' tosh hech qachon tog' toshdan payg'ambar jo'natmagan yani. odamlar gavjum yashaydigan joydan olloh payg'ambar jo'natgan qandayki sizdan avval rasul jo'natgan bo'lsak albatta biz unga vahiy qilgan rasullarimiz ahli quro bo'lardi ahli quro ahli shahar degani shaharliklardan yani, jo'natgan alloh taolo lekin biz, biz bir narsani tushunib olaylik hozirgi zamonni qishloqlari ham avvalgi zamon shaharlaridan gavjum to'g'rimi shuning uchun ham bu yerda hozir biz bodiya deganda shunaqangi joyni nazarda tutyapmizki hech kimsasiz bir ovloqda yashash ana yani shunaqa joyda u bodiya deyilngan yani. o'rmonlarda bir sahrob biyobonda ana shunaqa yashash ya'ni op allohu alimun hakim deyapti qarang nega endi shu ism bilan yakunlandi oyat olloh biladi uni kimdir bu ko'ngliga tegmasin ya'ni olloh bilgani uchun insoniyat tabaqasini ajratib beryapti u men u hech kimni bu yerda haligi haqorat qilib gapirayotganim yo'q uni yoki boshqa ulamolar kim bo'lsa ham ya'ni olloh o'zi aytyapti shuning uchun oyat davomida olloh bilgani uchun aytib beryapti kim qanaqa e'tiqod ya'ni va hakim ollohni o'zini hikmati bor bunaqa qilib odamlarni taqsimlashligida ya'ni ya'ni qadariy masala bu shunday qilib keyingi oyatda mana arobiylarni sifatlari hali davom etar ekan buni inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam